Salom bilan so'z boshlab, salomatlik tilayman. Avvalambor barchangizni xonadoningizga sog'lik, salomatlik tilayman. Assalomu alaykum, yaqindan tashrif buyurgan aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun tarixiy sana, esda qolar lahzalar. 2025-yilning dekabr oyining 13-sanasida shunday kechamizda yig'ilib turishimiz asosiy sababchilari kuyov to'ramiz Mirzabekjon va ularga butun hamroh bo'lib qoluvchi kelinimiz Adolaxonlarning baxti visol oqshomi ekan, men bularga o'zim nomdan, qolaversa shu yig'ilgan barcha qora ko'zlar nomidan hamda shunday kechamizni go'zal tarzda o'tkazib beruvchi Shaldiq Jumayev boshidagi Jayhun guruhi nomidan hamda shunday go'zal kechamizni butun umr tarixda qoldiruvchi Ma'rufjon studiyasi nomidan ham uzoq umr va baxt va saodat tilayman. Baxtingiz ochilsin, baxtingiz kulsin, uyingiz ziyoyi nurlarga to'lsin, ochilib o'ting taxtiravonda, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Marhamat, aziz kelin-kuyovlar, baxt oilasiga o'tirishga ruxsat berib, bugun kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Hozirgi navbatimizda Zilikul Narsa tashrif buyurgan Shaldiqjon Jumayevga berib, aziz mehmon mezbonlarni davraga chorlab qo'yar ekanmiz. Marhamat. Rahmat. To'ylarim muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar. Onang oy momamasmi, chiroylisan darosti, husningni ko'ksim osti, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Soching tarashlaringni, xincha tarashlaringni, jon deb atashlaringni, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Kutayapman ko'zim to'q, bayram qilay kesib to'q, hajring 350 volt, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Tebranasan oqqushday, yonasan tilla otishday, kadastr yoqmushday, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da. Sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shokoladdan chiqqan sevgilim. Ana sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, o'zing meni shokoladdan chiqqan sevgilim. Ana.